Фурот дарёси. Фотожурналист Рикардо Виланова шахсий вазифа билан кетмоқда. Уруш деди у, бизни энг яхши ёки энг ёмонга ажратади. Рикардо Раққада ҳар иккисига гувоҳ бўлган. Куртлар назоратида у ўзи ётган қамоқхонани излаб келди ва қамоқхона собиқ назоратчилари ишнинг британиялик жиҳодчилар тўдасини ҳам маҳбуслар уларни Beatles деб аташарди. Bu o'sha joy, lekin aynan qayerda bilmaymiz. Chunki ehtimol uy o'sha yerda. Lekin muammo shundaki, u vayron ham qilingan bo'lishi mumkin. Ricardo 8 oy tutqunda qoldi. Mahbuslar doim ko'chirib turilgan. Bir paytlar islomiy davlatning tayanch nuqtasi bo'lgan yerlar bugun kurdlar nazorati ostida. Uy ittifoq havo hujumlarida vayron etilgan. Is this in place? Ricardo ko'ziga bog'langan latta tagidan zo'rg'a tushadigan quyosh nurida ko'rilgan manzara shu edi. Biz bu yerdagi xonada edik va shu yerda uxlardik. Hojatxona ham bor edi. Bular barchasi 2-qavatda edi. Raqqa stadion tagidagi hibsxonalar IŞİD qanchalik aholiga shafqatsiz bo'lganligidan bir xotira. IŞİDning ushbu qamoqxonasida yangicha sadizm yoki birovni qiynab lazzatlanish hissi dunyoga kelgandi. Ricardo shu yaqin atrofda saqlangan. Uning quloqiga har kuni qiynoqqa solingan va o'layotganlar chinqirog'i kelib turgan. Biz bu kabi hujrada 3 oyni o'tkazdik. 3 kishi. Nihoyat uning hukumati tovon pulini to'lab ozodligini kafolatladi. Shundan keyin u ishiga qaytdi. Ammo Ricardo'ning bu yerdagi ishi chala qoldi. Mana bular uni qamaganlikda gumon qilinayotgan odamlar. Alexander Koti va Al-Shafi Al-Shayx 27 tutqunni qiynash va o'ldirishda ayblanmoqda. Ricardo ular bilan yuzlashishni istaydi. Ular jang maydonidan qochgan qo'rqoqlar ekanini aytadi. Ikkovlon uning savollariga javob berishdan bosh tortishdi va tezda suhbatni to'xtatishdi. Ketishdan oldin Ricardo oxirgi suratlarni oldi, ammo ular qarshilik ko'rsatishdi. Keyin menga ushbu uchrashuv haqida gapirib berdi. Men gumondorlarni ko'rishni va yuzlariga boqishni istagandim xolos. Ko'rishim bilan xayolimga kelgani G'addofi yoki Saddam. Ular qiynoqqa solish va o'ldirishga qodir edilar. Ammo vaqt kelganda omon qolish uchun taslim bo'lishgan. Men bu jirkanchlik deb o'ylayman. Ularga o'lim jazosi berilishi kerakmi? No, yo no creo en la pena de muerte. Yo'q, men o'lim jazosiga qarshiman, ammo ular butun umrlarini qamoqda o'tkazishlari kerak va xuddi mahbuslarini saqlagan sharoitlarda. O torturadas durante todo ese tiempo en sus cárceles. Unga azob berganlar hozir yo o'lib ketishgan, yoda qamoqxonada. Ricardo Villanovaning omon qolishga quvvati yetdi va bunga imkon berildi. Undan ham muhimrog'i, ushbu qorong'u dahshatlar unutilmasligi uchun bu yerga qaytib kelishga o'zida kuch topa bildi.